Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan. Arabik uz sizga nahv fanidan yangi darslikni taqdim etadi. Ad-Durusun Nahviyya kitobidan arab tili grammatikasini o'rganamiz. Birinchi dars so'zlarning tuzilishi. Bismillahirrohmanirrohim. Ad-Durusun Nahviyya kitobini Alloh taoloning yordami bilan boshlaymiz. Alloh taolo oxiriga yetkazishimizni nasib aylasin. Bu, ya'ni birinchi mavzuimiz takavunul kalimati degan ekan, so'zlarning tuzilish. Ya'ni biz so'zlashayotgan arab so'zlari bor-ku, qanday paydo bo'lgan, qanday tuzilgan? Shu nazarda tutilyapti. Mana bu yerda javobi bor. Minal hurufil hijaiyati tatarakkabul kalimatu. Hijaiyya degan arab alifbosidagi harflardan so'zlar hosil bo'ladi, so'zlar tuzilinadi, paydo bo'ladi demoqchilar. Ya'ni arab alifbosidagi harf birinchisi nima edi? Mana bu yerga yozing, misol qilib, alif edi, to'g'rimi? Harakatini qo'yaman, a. Bitta harfni olib keldim. Arab alifbosidagi bitta harf. Ikkinchi harf nima edi? B edi. B ni qo'ydim. Tanvinni qo'yib qo'yaman, abun bo'ldi. Ya'ni arab alifbosidagi ikkita harfni olib keldimda nima tuzdim? Bitta so'z tuzdim. Bitta so'z paydo qildim. Shunda abun, ota degan ma'no berildi. Shu nazarda tutilyapti. Pastda yana ham oydinlashadi hozir. Kullu wahidin minna ya'rifu al-huruf al-hijaiyyata allati awwaluha al-alif wa akhiruha al-ya'. Har birimiz bilamizki, deyaptilar. Arab alifbosidagi harflarning birinchi harfi nima ekan? Alif ekan. Va oxiri yo bilan tugaydi demoqchilar. Ya'ni arab alifbosidagi birinchi harf alif bilan boshlanishini va oxir yo bilan tugashini hammamiz bilamiz, deyaptilar. فمن هذه الحروف mana shu harflardan deyaptilar. Ya'ni arab alifbosidagi harflardan tatakawwanu jami'ul kalimati allati natalaffazu biha fi muhadasatina wa nasta'miluha fi mukhatabatina. Ya'ni mana shu harflardan barcha kalimalar, ya'ni barcha so'zlar hosil bo'ladi, tuziladi. Qaysiki biz mana shu so'zlar bilan o'zimizni odamlar bilan suhbatlashayotganimizda talaffuz qilamiz va nasta'miluha fi muxotobatina va odamlar bilan o'zaro so'zlashayotganimizda ularni iste'mol qilamiz, deyaptilar. Ya'ni arab alifbosidagi harflardan so'zlar paydo bo'ladi. Mana shu so'zlar orqali biz odamlar bilan so'zlasha olamiz va ularni iste'mol qilib o'zaro talaffuz qila olamiz demoqchilar. Mislu abun mana yuqorida o'tdim. Mislu abin bo'ladi. E'rob jihatdan mislu abin. Masalan, mana yuqorida tushuntirdim. Abin degan ota degani. Arab alifbosidagi birinchi harf nima bu yerda? Alif keltirildi, a harakat qo'yildi. Ikkinchi harf b keltirildi-da ikkita harfdan bitta so'z yasalindi. Shunda hosil bo'ldi. Abun degan ota degan ma'no berdi. Ana endi biz bemalol ishlab turamiz bu so'zni. Ummun mana ona degani. Axin aka yoki uka. Bu yerda mana alifni olib keldik, xni olib keldik. Arab alifbosidagi ikkita harfdan so'z hosil qildik-da, keyin bemalol so'zlashaveramiz. Axun bu kim desa, axi akam. Uxtun, opa singil, mana. U, ya'ni alifni keltirdi, x keltirdi, t keltirdi. Arab alifbosidagi harflar keldi-da, ya'ni birinchi harfi alif keldi, x keldi, t keldi, keyin nima bo'ldi? So'z hosil bo'ldi. Ijtihadun, mana, tirishmoq degani. Najahin, omad degani. Xuddi o'zimizni alifbodan harflarni olaylik. O'zbek tilidagi, masalan, non deylik. O'zimizni alifbodan n harfini oldim. O harfini oldim, yana N harfini olib keldim. Uchta harfdan non degan so'zni yasadim. Hosil qildim, to'g'rimi? Bugungi mavzumiz shundan iborat. Ya'ni o'zimizdan tushuntiraylik. O'zimiz alifbosidagi, alifbodagi N, O, N uchta harfni keltirdimda bitta so'z yasadim. Ana endi non deb nima kerak desa, non deb bemalol ishlataman men suhbatlashayotganda. Xo'p, vaqada takunul kalimatu. Ana endi so'z ya'ni yuqorida arab alifbolaridan arif alifbosidagi harflardan yasalgan so'z bitta harf bo'lishi mumkin deyapti. Harfan wahidan kalba'i fi bismillah. Xuddi b kabi. B degani Allohning nomi bilan, ismi bilan. Mana ajrating. B degani bilan degani. Ya'ni arab so'zlari degi so'z deyapti. Bitta harf bo'lishi mumkin deyapti.
shu bi bilan degani mana. Mana bu yerda ham val hamzati fi alam nashrah laka. Alam nashrah yuqoridagi mana bu a bor-ku, mi degan ma'no beriladi. Bitta harf mana bu. Va harfayni ikkita harf ham bo'lishi mumkin mana. Mislu min, mi, ni. Min degani dan degan va fi. Fi degani da ichida degan ma'no beriladi. Va sala sata ahrufin uchta harf bo'lishi ham mumkin deyaptilar. Mislu aynabin mana uzum kabi. Ayn, nun, b harf. To'g'rimi? Va shajarin daraxt mana. Shin, jim, r. Uchta harfdan so'z yasadik. Bu nima? Nechtali so'z bo'ldi? Uchtali. Uchta harfli so'z bo'ldi. Bu yerda ikkita harfli, bu yerda bitta, bu yerda bitta. Va arba'atan to'rtta ham bo'lishi mumkin ekan mana. Mislu jadvalin jim, d, va l. Va ja'farin mana. Jim, ayn, f, r. To'rtta harfdan so'z yasalindi. Va xamsatan mislu safar jalin. 1, 2, 3, 4, 5 degani. Va sittatan mislu za'faronin. Mana oltita ham bo'lishi mumkin ekan. Z, ayn, f, r, alif, n. Oltita harf. Va sab'atan mislu istifhamin. Mana alif, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 degani. ولا تتجاوز الكلمه هذا العدد ani endi yuqorida mana 1 dan 7 gacha bo'lishi mumkin deyildi-ku 7 dan uyog'iga o'tmaydi so'z deyaptilar ya'ni kalima so'z mana shu adaddan 7 ta mana 7-chi adad bor-ku 7 ta harfli so'zdan nariga o'tmaydi demoqchilar ya'ni qoida kelinadi masalan arab tili sarfanida o'zidan biror bir ma'no anglatgan so'z kalima deyiladi keyin kalima harflar birikmasdan iborat bo'ladi keyin u bir harflidan tortib 7 harfligi bo'lishi mumkin deyiladi. Ya'ni 7 ta harfdan nariga o'tilmaydi deyilmoqchi. Bugungi darsimiz shundan iborat.